Ustoz sal şu akidavi tema to'g'risida edi, masala to'g'risida edi. Savollar bor edi. Ana Alloh ismi sifatlari bor-ku 99 ta. Shuni misol zatidamizda Allohni shu Qur'onda kelgandiki, oyatlarda kelgandiki aytamiz, lekin kayfiyatiga, ma'nosiga kirishmaymiz, to'g'rimi? Xo'p. O'shanda mana domlalarimiz, ustozlarimizni ma'ruza qilishyapti. Alloh ismi sifatlari to'g'risida misol. Shunaqa savol berib qolishdi bizga ham. Shunga qilolmay qoldik misol. Savol nima savol? Mana al-jamil sifati bor. Shu Allohga misol ar-rohman, rahimli deb aytiladi-yu. Savol. Nimaga asosan shunaqa deb anaq qilishyapti deb so'ramoqchi edim. Mana kirishmaymiz deyilyapti-yu bizni aqidamizda mana sifatlariga misol. Savolni yaxshi tayyorlab olmaysiz, lekin o'zingiz tushunmayapsiz, nima deb savol berishni bilmayapsiz. Nima demoqchisiz? Savolni ayting, konkret savolni ayting. Nima sizga nima savol berishdi? Ana shu Imom Maturidiy ta'limotida misol kirishmaymiz ma'nosiga kayfiyat bermaymiz deymiz-da, o'sha Alloh misol ism sifatlariga ani ma'nolarni aytiladi-ku, misol Ar-Rohman sifatiga rahimli deb. Xo'p. Tushundim. Men savolni qaytaraman, menimcha shunaqa deyapti. Sal endi, sal. Tushuntirib beraveringiz, agar tushuntira olmagan bo'lsam uzr. Bo'ldi, tushundim. Salafning fahmi Alloh subhanahu va taoloning sifatlari to'g'risida, ya'ni zotiy sifatlar bor, fe'li sifatlar bor. Sifatlarning farqlari bor. Zotiy sifatlar 8 ta deydi. 7 ta deydi takvin to'g'risida, Ash'ari bilan Maturidiy o'rtasida farq bor. Bu mavzular kalom ilmi taxassusligida bahs qilingan qadimdan. O'sha Maturidiy Ash'arilarning maydonga chiqishligidagi asosiy turtki kalom ilmining maydonni egallaganligi bo'lgan. Maydonni egallagani uchun kalom ilmining xususiyatlari bilan ularga javob berishgan. Biz nima deymiz bugungi kunda? Alloh subhanahu va taoloning sifatlari Qur'onda qanday kelgan bo'lsa, shunday o'qiymiz. Unga kayfiyat bermaymiz, kayfiyatni inkor qilamiz. Alloh subhanahu va taologa kayfiyatni inkor qilamiz. Alloh o'zi isbot qilgan sifatlarning ma'nosini Allohga topshiramiz. Aytamiz, o'qiymiz, yad deymiz, fissamo deymiz, istava deymiz, bularni aytaveramiz. Lekin istavoni haqiqiy ma'nosi mana shu demaymiz. Kayfiyatni nima qilamiz? Marfu' deymiz. Marfu anhu marfu' deymiz. Allohga nisbat berilmaydi. Kayfiyat Allohga kayfiyat berilmaydi-ki. Bir kayfiyat bo'lsa Alloh bo'lmaydi-ki u deyiladi. Endi bugungi kunda ixtilof nimadan kelib chiqyapti? Mana shu nuqtadan kelib chiqyapti. Ibn Taymiya rahimahulloh talbisu ya'ni Jahmiya, talbisul iblis degan yoki shunga o'xshagan, shu ma'noda biroz adashdim nomida kitoblari bor. Ya'ni mana shu kitobda aytadilar-ki, Alloh subhanahu va taologa nisbat berilgan har bir ismlar haqiqiy ma'nosida deydilar. Istavoni ma'nosida, haqiqiy ma'nosida ma'nosini bilamiz deydilar. Lekin kayfiyati qandayligini bilmaymiz deydilar. Yat kalimasi haqiqiy ma'noda Allohga nisbat beriladi deydilar, lekin o'sha yat kalimasining kayfiyatini biz bilmaymiz deydilar. Bundan nima kelib chiqdi? Bundan shu gap kelib chiqdi. Ibn Taymiya rahimahulloh Alloh subhanahu va taologa kayfiyat isbot qilyapti. Qandayligini
özüge tapşıramız deyipti. Biz aytemiz ki Allah'a keyfiyet ispat kimiyimiz, mananın kandayligini Allah'a tapşıramız deyimiz. Selefnin fahmi şu. İmam Malik Rahimahullah'tan Abdullah ibn Vahab rivayet kigen, Asma-i Sıfat, Asma ve Sıfat İmam Bayhaqi'nin kitapları da kigen, sahih rivayette uşa Ya Ebu Abdillah Ar-Rahman alal arşiste ve keyfestiva uhu yoki keyfestiva uhu degen. Ey Ebu Abdillah İmam Malik'ini künyeleri Rahman arşke istiva kıldı. Kanday istiva kıldı degen de etkiler ki el-keyf gayrı mechul degenler. El-istiva gayrı mechul degenler. Yani malum degenler. Vel-keyf anhu marfu' degenler. Bana şu cümle rivayet sahih. Marfu' ay menfiyun anhu degeni. Lugatta ne degeni? Allah'ın keyfiyetini biri bu miydi? Kandaydır keyfiyeti var diye bu miydi? İmam Malik ne yapıyor? Salaf ne yapıyor? Maturidiler şuna itedi, Aş'ariler şuna itedi. Allah zikir kılgen esma-i sıfatlarını manasını eterken biz Ar-Rahman, Rahim sıfatıgı ege, Ar-Rahim, Rahim sıfatıgı ege, Kahhar, Kahhar sıfatıgı ege desek bu sıfatlarını Kur'an'da kigen manasını eterimiz buldu. Lekin aslı kaysı manada kandayı onu Allah'a tapşıramız. Bir nece manalar var onu. Aynen kaysı biri Allah'a tapşıramız onu. Biz Allah Subhanahu ve Taala'nı özü ispat kılgan sıfatlarını ispat kılamız. En soddası salafın fahmi bilen kutuladigan joyimiz. Allah Kur'an'da özüge nimani ispat kılgan bolsa ispat kılamız. Hadiste Peygamber aleyhissalatu vesselam Allah'ga nimani ispat kılgan bolsa ispat kılamız. Keyfiyetini vel keyf anhu marfu' deymiz. Allah'ga keyfiyet berilmeydi deymiz. İmam Şafii'den rivayet var. İmam Şafii selef. Üçte asrını tabi'a tabi'illerden. Bu kişiye ayet ediler ki El-istiva'u anhu mezkur deydiler. Yukarıda gayrı mechul bilen malumni mukabili olarak İmam Şafii mezkur deydiler. İstiva istiva kelimesi Kur'an'da zikri kigen. Boldu. Mezkur deydiler, malum deydiler. Agar bugungi kunda siz o'sha ro'baro kelyotgan, boshni aylantirayotgan bolalardan so'rang. Istivoni ma'nosi nima deng? Aniq bilaman deydi. Ala bilan kelsa ala vartafa'a deydi. Mana shu ma'noni Allohga nisbat beramiz deydi. Oliy bo'ldi, irtif ko'tarildi. Ko'tarildi, oliy bo'ldi, demak osmonda deydi. Shundan kelib chiqyapti ular Allohni osmonga makon berayotganini sababi. Unday bo'lsa deng. Unday bo'lsa Imom Malikni al istiva ma'lum deganlarini, hamma biladi deganlarini qanday tushunamiz? Masalan, istivoni ala ma'nosida, irtifo ala ma'nosida kelishligini faqat lug'at tushunoslar biladi. Siz bilmaysiz. Hech kim bilmaydi. Ulamolar biladi istivoning ma'nolarida nechta ma'no borligini. Uni ham ulamolar bilganicha biladi. Undan ko'plarini Alloh taoloning o'zi biladi. Imom Malik Al-istiva u ma'lum deganda nimani nazarda tutdi? Hammaga ma'lum nazarda tutdi. Hammaga ma'lum narsa nima? Qur'onda zikri kelganligi ma'lum. Qur'onda zikri kelganini siz ham bilasiz, to'g'rimi? Sizga ham ma'lum, menga ham ma'lum, hammaga ma'lum. Hammaga ma'lum haqida gap ketyapti. Kayfiyat nima desa, wal kayf anhu marfu. Alloh subhanahu va taologa kayfiyat Nafi qilinadi, marfu rufi'adan olingan. Rufi'al qalam. Qalam yozishdan to'xtadi, yozish sifati qalamdan ko'tarildi degani. Alloh subhanahu va taologa kayfiyat ko'tarildi degani. Yo'q, Alloh taologa nisbat kayfiyat berilmaydi. Qandaydir kayfiyati bor, qo'l, qo'li bor, a'zo qo'li bor, qandayligini bilmaymiz. Bu mujassimalik bu. Bu haqida Bayanu Talbisul Jahmiyya degan kitob. Yuqorida ismini keltiramadim Ibn Taymiyaning kitoblari. Mana shunda Fahriddin Roziyga nisbatan juda katta hujumni boshlaganlar Ibn Taymiyya rahimahullohni bu kitoblari juda qattiq tanqidga uchragan Ahli Sunna va Jamoa ulamolaridan. Hatto tiriklik paytlarida mahkamaga tortilgan u kishi. Mahkamada juda qattiq bahslar bo'lgan, oqibatda men Ash'ariman deb boshlariga kitobni qo'yib chiqib ketganlar.
Umumiy ma'noda shu birodarim. Biz Alloh subhanahu va taolo Qur'onda zikr qilgan barcha sifatlarni ma'lum deymiz. Qur'onda kelgani ma'lum. Qanday degan savolga anhu marfu deymiz. Allohga qanday deyilmaydi. Qayerda deyilmaydi. Allohga qachon deyilmaydi. Yer, zaman, makon, vaqt Allohga nisbat berilmaydi. Kayfiyat Allohga nisbat berilmaydi. Shundoq ekan, Alloh subhanahu va taologa Qur'onda qanday kelgan bo'lsa sifatlar, o'shani zikr qilamiz, qiroat qilamiz. Bizga tegishli masalalarga amal qilamiz. Kayfiyat masalasiga kelganda Allohga nisbat bermaymiz. Birodarlar, tushundingizmi siz? Tushundim, rahmat ustoz. Salomat bo'ling.